Hammaga salom. Men qishloq tur bilan bo'lgan sayohatimni sizlarga обзор qilib bermoqchiman. Qishloq havosi отдельно tema. Ozroq neta hid borib mayli. Birinchi bo'lib 5 yulduzli mehmonxonaga joylashamiz. Nimagadir kunduz kunligi uchunmi yulduzlari ko'rinmayapti. Eshikni ochamiz, xavfsizlik xizmatiga lekin gap so'z bo'lishi mumkin emas. Chamadonim og'irligi uchun ekskavatorda tepaga ko'tarib oldim. Menga mana shunaqa 2 kishilik lyuks xona berdi. Yumshoqqina karavot. Unchalik yumshoq emas ekan, darini ichib ozgina dam olamiz. Shunday oynadan qarasam, atmosfera bomba tushganda bo'lib yotibdi. Bunaqa atmosferani umrimda har kuni ko'raman. Endi sizlarga санузел da обзор qilib ko'rsataman. Menga eng yoqqan tarafi juvinish отдельно, tualet отдельно. И odam bor ekan. Qishloqda bunaqa holat ko'p bo'ladi. Aytsam ishonmaysizlar. Har kuni ertalab Tur o'rningdan. Mol to'shak yotavermasdan. Ferma xodimi xushmuomalalik bilan uyg'otadi. Kiyimlaringni almashtir. Ish tiqilyapti. Shuning bilan sayohatimizning birinchi turi boshlandi. Dadam majburlagan lyukni kiyib olamiz. Шведский stolga gap so'zi bo'lishi mumkin emas. Non deysizmi, pomidor deysizmi, tuz deysizmi, shakar deysizmi, xohlagan narsangizni maza qilib yeysiz. Birinchi sayohatimiz hayvonot bog'idan boshlandi. Hayvonot bog'ini ko'rib, og'izlarim lang ochilib qoldi. Umrimda mol qo'ylarni ko'rmaganday tomosha qildim. Namunali sayoh bo'lganim uchun mollarga jemish berishga ham ruxsat berdi. Buni jeyishini ko'rib, ishtaham ochilib, meni ham jegim kelib ketdi. Tagini tozalash o'zgacha vibe beradi. Oh, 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 oh. Albatta sayohat rentkarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Shu uchun rentkar olishga qaror qildik. Bittasi qo'ng'iz rang, bittasi esa мокрый asfalt rang. Biz мокрый asfalt tanladik. Yaqinlarga sovg'a olish uchun duty freega tashrif buyurdik. Bu yerda assortiment shunaqangi ko'p, maza qilasiz. A? Yaqinlarga eng zo'r sovg'a bu Flaves ichimligi. Ayniqsa Amerikadan keltirilgan moviy malinaligi. Deb ochib olamizda, keyin esa qult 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 deb ichganimda aytmaysizmi? Bu qishloq turiga kelishda yana rejalashtirdim. Chunki oyda oxiri dadam yana chaqiryapti. Ismaloq yegish kerak, oriq qozish kerak, mana daraxtlar qirqish kerak ekan. Bundilamasdan tezda tez ish qil. Turfirman xo'jayini.